Instagramda target qilishni ko'pchilik kurs qilib sotadi. Aman hozir sizlarga tekinga o'rgataman. Like bilan podpisatsiyani bosib qo'yinglar, ketdi. Masalan, mana bu videoni men target qilmoqchiman. Agar videoni reklama qilmoqchi bo'lsangiz, davomiyligi 1,5 minutdan oshishi kerak emas. Продвигательni bosamiz. Bizda 4 ta harakat chiqadi. Reklama qilganingizdan keyin u profilingizga o'tsinmi, saytingizga o'tsinmi yoki direktdan xabar yozsinmi? 4-inchisi esa mana shu 3tasini birlashmasi. Masalan, profilimizga o'tsin desak, daleni bosamiz. Endi bu yerdan sozdать свою auditoriyani tanlaymiz va название kiritamiz. Bu muhim emas, istalgan yozuvni yozishingiz mumkin. Endi местоположениеga reklama qilinishi kerak bo'lgan regionni kiritasiz. Masalan, Toshkentni kiritib qo'yaman. OKni bosamiz. Minimalniy возраст turaveradi. Rekomendatsiya auditoriyada biza o'zimizga kerak bo'lgan jinsni tanlaymiz. Agar faqat erkaklar uchun nimadir reklama qilayotgan bo'lsangiz, buni qoldirasiz. Agar umumiy bo'lsa, общий tanlab qo'yasiz. Endi ko'p hollarda yoshi 20 dan 45 gacha qoldirganingiz yaxshi. Endi nimani reklama qilishingizga bog'liqda. OKni bosamiz va interesiga mana bu yerda endi sizlar ehtiyot bo'lib kirgizishingiz kerak. Ya'ni boshqa auditoriyaga reklama ketib qolishi mumkin. Masalan, men telefon sotmoqchiman. Telefon deb yozamiz. Mana har xil variantlar chiqarib beradi. Keyin bu yerda mana smartfon, iPhone. Agar boshqa auditoriya ketib qolsa, reklamangiz kerak emas insonlarga ko'rsatilib ketilishi mumkin. OKni bosamiz, OKni bosamiz, daleni bosamiz. Endi bu yerda mana установить продолжительность bosamiz. Masalan, bizning reklama 3 kun ko'rsatilsin va kuniga $5 dan ishlatsin. Ya'ni $15 reklamaga ketadi. Taxminan 31 mingtagacha odamga ko'rsatishi mumkin ekan. Daleni bosamiz. Bu yerda o'zingiz viza kartangizni kiritasiz. Mana bunaqa NDS summasi bo'ladi. Umumiy $1725 to'laysiz. Agar siz kompyuterdan kirib Instagramdan yoqsangiz, $15 qoladi. Hech qanaqa NDS bo'lmaydi. Endi продвигать publikatsiyani bosishingiz bilan tekshiruvdan o'tadi va reklama bo'lishni boshlaydi. Videoni saqlab, barcha yaqinlarga jo'natib qo'yinglar. Smartfonlaringiz o'rnatib, asahi.uz saytidan xarid qilishingiz mumkin.